Ye, mazagingda nima gap? Mazaginda nima gap bo'lar aka? Ha, kechadan beri bessada o'tiribsiz, ushlab tushgan yonma yonma. Og'ir keldida kecha to'g'ri qilib keldingizmi bunday ko'tingizga sizni? Ha, taksida torat qilib yuradi o'zi. Ay. Nima keldingiz aka, nima keldingiz? Aka, tarvuz bering mana ikkita. Qaysi? Bormi tarvuz? Qaysi? Tarvuz bormi? Don. Ikkita bering. Yetim pashshani ko'kragi bor, bering. Ota-onasi yo'qdimi? Yo'q. Pashsham. Yo'q. Qanday tug'ilgan bo'lsa? Shunday tug'ilgan. Ikkita tarvuz bering. Tarvuz bormi? Tarvuz bormi? Ikkita bering. Ikkita. Bittasini ko'taringman, nima ikkita qo'lma qiynab. Ikkitani bitta qilib bering. Ikkitani bitta qilib bering mana. Bittadan ikkita qilib berishim mumkin, ikkitadan bitta qilib bera olmayman lekin. Yo'q, mana ikkitani bitta qilib bering. Ye, ure, ure! Свет keldi. Man kelmasam qo'y свет kelaydi siz aka. Bugun ko'tingizni yuvib kelibsiz aka. Ha, bilasiz, kecha yuvilmagan edi просто. Hay, tarvuzmi? Ikkita. Albayo bittadan ikkita qilib berishim mumkin. Iban bo'lmang akajon. Qiling, qiling, qanday qilasiz? Qaysini beray? Kichkinasini, kattasi? Любой, любой, любой. Bu настроение yo'q. Lu настроение ngizda mana ishim yo'qdi. Mana shu bo'la. Bo'lar. Ikkita qilib bering mana bitta. Chaqon chaqon ishlang. Tarvuz. Ta e aka. Tinchlikmi? Tarvuzdan mazaginchilar tug'ilmasan keyin. Qanday kasallandim? O'rtasida. Qanday o'tasiz? Shoxidanmi? Yo. Ana, ana. Ana ikki bo'lak. Ko'tingizni ayirganda shuni ayirib tashlayman aka. Shunda ko'tingizni ayiraman man sizni. Давай. Mana endi ikkitan bitta qilib berishingiz kerak. Ne? Ne? Buning suvi oqibdi. Yeng o'zingiz endi. Mevangga qo'ttog'im, harrom yo. Ichganman meva chivin bilan birga.